Hammaga assalomu alaykum. Bugun yangi video 24 soat Xushnud bilan birga bo'lamiz. Rosa kutdingni, o'zi ham 2 hafta o'tib ketibdi birinchi videodan keyin. Hozir Xushnudga telefon qilib chaqiramiz. Na, Jackson. Chiqur. Na. Bo'pti. Nimadir davotada qo'yib qo'ydim. O'zi Xushnud bilan undan ko'p gaplashib o'tiramiz. 7-8 sekund yetadi. Alloh xullas Xushnudni qattiq ishlashni ko'rsatishga hozir harakat qilamiz. Uyini endi joy uyini polni ko'rsatmaymiz-ku, lekin xonasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Va boshqa ma'lumotlarni ham bila olasizlar. Xushnudbek Rahmonov. Jamoani deyarli tinchmi? Nima qilding? Xushnudni o'ylashda kerak, shu super zvezda deb takoy mikrofonlar bilan hozir. Ha, hozir ispaga chiqib keladi. Kim ispaga? Mahalla qarilashdi. Yo'q-ku. Sen nasıl sen qariydigan eski shahar? Ya. Vallahi bilmaydiganlar uchun Xushnud eski shaharda yashaydi. Vallahi eng men hammaga aytaman, kim anaqaga kelsa, kim botga kelsa, eng необычный uylar mana shunda bo'lsa kerak. Rosa mana balkonlar bilan zigzag sifat qurilgan. Ha, bilasanmi? Vallahi mana rolik Xushnud bilan bo'ladi, boy aytib o'tganimdek. Umuman, vabshe kam informatsiya haqida bilasizlar. Çünkü onaqa postlar qo'yib o'tirmaydi. Telegram ochib olgan, lekin kam-kam nimadirlar qo'yib yuradi. Qancha etuvdi polni qo'yib yuraman deb. Nima qo'yaman? Ora-orada. Xullas o'shaning uchun Xushnudni undan ham yaqinroqda bilasizlar degan umiddamiz bu videodan keyin. Nima desa bo'ladi? Lutsi Bombardir komandaning eng yaxshi o'yinchilaridan bittasi. O'shaning uchun yaxshi, yaxshi. Na, yaxshi rubrika bo'ladi degan umiddamiz. Ketdi. Ekranda. Mana mashinangiz. Da, mashina. Lolo, mashina Ilhanniki bilan bir xil, faqat Xushnudda qorasi, mana adasiniki, nomerlari ham bir xil, 765. Bu, menimcha obzor qilib o'tirishdan foyda yo'q. Agar kim ko'rmagan bo'lsa, agar mashinaning obzorini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Ilhan bilan rolikka kirib, mashinani hammaga bilan. Da, mashinaning obzorini ko'rsangiz bo'ladi. Bunga hozir to'xtalib o'tiringiz, vaqt yetkazib. Da. Ma sen ma. Bolla mana hozir sizga balkonga keldik. Bu o'sha bunaqa balkon menimcha realni hali Toshkentda chiqib bitta ham uyda yo'q. Chekan bitam bo'ladi dedi. Terrasa. Hovli desa ham bo'ladi, katta. Kimdirdan shu yoffori bitta xona qolgan. Uylanani olsam bo'ladi. Ha. Bu hozir tapishkalarni tayyorlab qo'yibdi, biz ana operator tapishkasi. Xushnud. Marka spets bu. Ha. Xushnud tushuna qarayman. Salom repertuar. Necha kvadrat metr mana shu o'zi? Bu bitta ikkita xona qilsa bo'ladi. Bundan bemalol. Daje to'rtta ham qorsa bo'ladi agar. O'zi mana ochiq joyida hamma joy. Bu ham ochiq. Da, tapanchini qayib xona qilganmiz. Spesialni o'tirishga ani. O'zim o'tirishimga chi, o'rtalarim kelganda qarindoshlik ani shu yerda o'tiramiz. O'sha o'zi butlarni hisoblasa, o'sha 100 kvadratda shu yerda. Shu yerda o'zi 100 kvadrat. Ha. Kimdir kimdirlarning uyini o'zi 70-80 kvadrat metr bo'ladi. Bu to'g'rini o'zi 100 kvadrat. Ne, az amit koşarganız, zette amit doz az. O da amit kitse gire, şaşlı paşlı ile gelip. Da, az da maşlı, o taraf şaşlı maşlı. Da, çe paşı gelmiş şart az. Vit, amit hep adam kadar gire. Amit dozumu karın noştuyum turşada, amam gire. Yok mu? Ne. Bu informasyonu bana birinci madde bulamam. Ben kadar sonra iş harkını ötteler. Bu letni kuhne? Da, letni kuhne. Oshxona kuxna hammasi bo'ldi. Tak. Ha, boshla. Hozir ham chil xonasiga kiramiz. Bu xona garuchi men javani FIFA da mazasini qo'shib qo'yadigan xonam bo'ladi. Nom. Tak. Oy. Valla kecha Xushnud bilan gaplashyapdim, tayyorlab qo'yaman deb o'dim aytgan narsalarni. Hozir uni ham anaqa chiqamiz. Tak, televizor, PlayStation, tor, mana joystiklar bor, mana bu joystik ham yangi ishni o'zi sotib oldi. FIFA'niki, chiroyli dizayn bilan da. Xullas, bitta gap bilan aytganda bezdelnik o'tiradi PlayStation. Ukasi bilan birga. Skron, yuvamuni. Nima qilishsan, Real fanatiki, nima radnoy? Yo'q, tipa kak suvenir bo'l ekan. Ispaniya borganda. Ha, bu Adelanikida. Da, Barselona fanatikidir adam. Shu Barselona fan shopidan olganman. Ha, Xushnudni o'zi olib keldi, to'g'ri. Vallohi mana kim bilmaydiganlar uchun Xushnud Shvetsiyada o'ynagan. 18-yildanmi? 17-18. 18. 22-yilgacha. Da, shu 4-5 yil o'ynab kelgan. O'shaning uchun orada Barsa ani Kataloniyaga ham borgan. E, mana shu futbolkasini adasiga olib kelgan ekan. Nechi pulga tushgan? Tak, futbolka, obshe yozig'i bilan
Yo, futbolkani o'zi nechib biladi? Futbolkani o'zi 95 euro. Yozig'i bilan? Yozig'i bilan, ta'min 109 yoki 119 euroga tushgan. Вообще 25 евро, яны устыганны бе. Yozig'ini, yozig'i uchun. Просто Рустам деп қойшымы? Да. Телефон номерін yozdirman. Yozdirman. Yozdirsan 10-15 евро деп болады. Бұл бала білмейдіген үшін курс ham ko'rsangiz bo'ladi. Евро доллардан қымбатроқ жүреді ошан үшін. Сіздер ойлаған сомадан ham қатты шығып келіш мүмкін. Так, расымен бар. Қойсаң мен Реал фанат отырып, Барселона футболкасы ішкен. Натуре. Ота Барсаға валет қылады, Реал, оғыл Реалға валет қылады, майлы. Уголочек. Мен айтқан, мен тайлап қойған деген нәрселерім достижениялары, ана дипломлары бар екен, мен айтты. Өзім ам, лекин білмеген едім, кеше. Өзім ам. Кеше сандуғын ашып, мына қарасаң, та дипломдарым болған екен, өзім ам білмеген екенмін. Ана сандуғын ашқанда чаң ов нәрселер отады, деп. Так, окей. Мустақиллик кубогы, Ташкент виловаты ачық турнирі. Спорт мусабақалары Махыр топурар. Ой, дальше отты аманы, бомбардир. Топурар. Так, фахри бірінші орынмы, нема бұ? Егерлеген Рахманов Хушнут. Ташкент виловаты футболы қолап қатлады жамаат фонды. Ана фонды? Қатты дуңам юрупсан. 2016 yıl. Такой, благотворительный ойлады ама. Майта чемпион, ну блин. Так, награждение Рахманов, ученик 7-й сынов. 7-й класс. Нечинчи урын бу, язмады урын да. А, 2-й этап мы, нема бу? Умит, умит нахарлары по футболу. Бу... Чемпион я бы сегерил, да? Санчо берген, да? Надо сахранить его отрымить, да? Болла, кем на диплом на СД боса, мачта на диплом нечинчи урын бу бюрарды. Барыма 2-3 ма комментарий дал, колдырина. Окей, кейнгисы. Федерация футбола города Ташкент. Грамота первой степени. Ой-ой-ой, бұлсын. Бұлсын. Нечінші ел? 2014 ел. Нечінші ел сауызы? 2000 ел. Олам, шаңгесі кеме апты. Нечінші ел. Мен бұл пайд, енді футбол кіргеген пайдаларымды. Не мән чемпо бұрарды? Құшынут чемпо бұрарды. Енді мән чемпо, құшынут еғіштір от футболы. Так. Тұлай, айшы, ностальгия. Сан, Умар, оқы юрген пайдемінан диплома бағымыды. Yoki bu o'ta eskimi? Sanda savremenniy bo'ladi. Manikimiz ekan bu to'xta. Kimiki bu? Xushdiyor, bu ukasiniki. Ukasinikini ham qo'yib tashladi. Sen mashinani ochadi deb o'ylab o'ynayman gramotani. Просто до количества qo'yib qo'yganda. Gramotani ochib chiqamiz hozir. Bilmayman nega. Xushdiyor nima o'yin? Подготовленные группы Шахантурск, Ташкент. Точно o'qishdan o'yin, boshqasi qilmaydi. Futbol, yana bitta, ikkinchi o'rin. Yoshli jismoniy tarbiya sport jamiyati. Yaxshi. 2-chi o'rin. Nimadan bu? Ya, mustaqillik kubogi. Nechinchi yil? 2016 yil, 2014 yil. Основной пик payti 2014-2016 bo'lgan ekan-da, takoy bosib yurgan paytlar, medallar. Voy, mana. Mana bu jan необычный ekan. Da, mana shu необычныйсi bu anaqa 2015 yil Sochiga borganimizda olingan. Qaysi komanda buni? Anaqa bilan bo'lsam 30 bilan. Diplomi qani? Что-то больше кредит. Курсы не было, да? Международные у тебя собраны. Да, я у Золара. Я необычный. Так, Учинчу орлы гобе гамы. Финалды... Финалды... Финалды бірмат үйтқыз гене гасен де. Коген пайд, финалды полный бірінчі орлы. Майлен сар бардагын чықар қой. Я, мәне яны грамотты бұл, мәмітті. Такой рамкады ге. Бұны мәне неке? Чебе горда Ташкент по футболу 2-чи yil. Yili 2017 bilan boyiga 2014 bo'lsa, siz nasib 2015. O'sha 2014-16 preman pik paytlari bo'lgan ekanda. Ey, ma'muja boshqachamiga kamolot diplom 2016-2017 o'quv yilida. Esimda bu o'qishda anaqa ana bo'ladi-ku, rayonni bilasanmi? Tip ham o'qsiz bo'lmaysa bo'ladi. O'sha litsey narxozda o'qiganimda. Yo'q. Kamolot kubogi. Nimadir kubogi, lekin bu Bunyodkorskiy final bo'lgan, to'shni esimda qolgan. Chunki narxozdan zborni yig'ilganda faqat Bunyodkor bolalari chiqqan. Bunyodkor o'qiyotgan bolalar. Da, bitta o'zi Chinozorda futbol o'ynaydiganlar biladi, hamma Bunyodkorskiy shu akademiyada yashaydiganlar, bitta o'qish bor nima edi? Da, qana fizkulturniyda, fizkulturniy kolleji adashmasam. O'sha yerda hamma Bunyodkorskiy o'sha yerda o'qiydi, o'shalar bilan bo'lgan final. Ishqalam bo'lgan edi. Ishqalam bo'lgan edi. Bunyodkorskiy ham ishqalam. Xullas
Ben bolla mamacha bu nima birinchi o'rni olganiga berilgan narsa. Takoy. Orada pislat qolmaydimi? Diplomni sas qolmaydimi? Orada pislat qolmaydimi? Ha, yo, bosish kerak. Nimasini bosish kerak? Nima bossang? Yo'q-a? Atirda ham o'pib turar. Sulayapti. Batareyka ham sizlarga. Mayli. Butsi. Ba, doktor butsi. Ichkari butsi esini chiqar. Opchi. Forma. Hozir. Ya, siz kelin. Rasmlar. Hozir sal mana tegdi. Valla bu men uchun ham eksklyuziv. Endi menimcha hamma bolalar bilan olsak, men uchun ham, sizlar uchun ham bu birinchi marta bo'ladi, chunki yoshlikda rasmdan ko'rmaganman. Menga ham eksklyuziv bo'ladi. Takoy Pavlo, rubashkalar qarang, takoy meksikanskiy rubashkalar bo'ladi. Takoy kriminalni bilinadi, eski shaharchi. Oy-oy-oy. Takoy Patagini ishda o'ynaganman hozir. Evet, tamam. Men shu model o'ynaganman deb o'ylayman hozir. Bunaqa rasmli tush hozir Instagramga kirish Shvetsiyada. Bunaqa. Olar Yevropaga. Oh, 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 mana buni qara. Qassachligini qara. Mana yili bor ekan, brat. 2006-yil. 2006-yil. 6 yosh bo'lgan ekanman. To'shni 6 yosh bo'lgan. Dedi 10 yosh emasmi? Zarat bo'lgan. Fonni mamam qatdi u. Bo'lgan o'sha. Mamam takoy. Endi orqa fonu lekin. Harry Potter olgan joy. Hogwarts'ta. Nima? Nima brat, ko'zing undan qotdi bo'lgan. Takoy. Ozunchalik qotdi emasdi. Bir va shu qotdi bo'lgan ko'zi. Nima lavo? Ko'rasizmi? Ha, o'sha bu nechinchi yil ekan? Yangi-da shu. Birinchi sinf o'zida. Ha, yo'q, qotdi ramam. Hayda payt. Na maktub. Sakinsan. Mamun chali yaxshi ko'z. Mamun nima bu? Takoy. Aysa. Mamun da takoy. Nima deydi? Ishimimni pastga tushira olib, mamun ishimar olib, ana ummonlar bo'ladi. Mamun og'aynisini bilaman. Fedya takoy. Kech futbol o'ynasangiz kerak do'st, yana chiqmagan. Ha, maturi. Tak, hozir azgina listat chiqib, bu rasmlarni ko'ryapman, sal interesini ochish kelsa. Mana undan ham yoshlikdagi rasmlar o'xshinibdi. Takoy milaha bo'lgan ekan. Oy mamam kim? Bola manuncha har bir bola mana shu yerda 99-99 emas, mayli 97-2002-larda tug'ilgan yil bo'lsa, mana shu rasm o'tkazar Elxanda ikkita avtomatni. Hozir. Xushnud. Mana mashina eski shahar desa bo'ladi, chist achkilar bilan. Bo'ladi ham bola boshidan ma'lum bo'lganda. Ну да, qolgan o'zi Semeniy yoshlikdagi rasmlar. Bo'ldi, bo'ldi shu. Mana xushnudda. Bo'ldi yoshligida o'sa. Bo'ldi yoshligini hozir izuvchi chiqib chiqdi. Endi bo'ldi umuman xushnud haqida unaqa informatsiya yo'q-di hozir birdaniga. Men uchun ham haqiqiy eksklyuziv. Da, men uchun ham eksklyuziv qala bunaqa rasmlarni ko'rmadim. Bo'ldi, hozir mana bu chetda bitta banner turgan ekan. Bu bizani komandani banner ekan. Bu Lokomotiv o'yinidan keyin olgan emasmi? Chunki rasm dastlabki eskida. Da, da. Prosta bu unikalligi, yana hamma o'sha boshida boshlagan bolalar, bu yerda. Hammasi o'sha. Bizani birinchi forma, anaqa. Birinchi forma, da. Nimalida treningrovchni. Bu Lokomotiv o'yinidan keyin xushnudga berishgan ekan. Mana xushnud. Bolalar mana Stare Gvardiya. Da. Bolalar mana sizlar bannerlar qilib kelasizlar, biz buni saqlantirib qo'yamiz. Mana o'zimizdagi esdalik optir musorga otaringiz, mana ham uyimda bor. Agar mabodo qachondir menga shu 24 soat kimdir qiladigan bo'lsa, o'zimning kanalimga faqat mana ham ko'rsataman. Yana bor banerlar chiqardi. Xonalarni yilib tashlang, ana ikkinchi qismni ko'rsatardim. Mbappe yoshlikda anaqa Ronaldo rasmlari bilan bunday tushgani bor. Xushnud xuddi shunaqa banerlar bilan komandanikida bunday tushgan. Tak, bolalar, yana bitta yengillik, mana Xushnud Shvetsiyada o'ynab yurgan paytda Zlatan Ibrahimovich anaqasi kitobi, avtobiografiyasi juda ham chiroyli oformleniya bo'lgan mana. Xuddi shuni kinosi ham chiqqan ko'rgan bo'lsangizlar, kinosi ham versiyasi rus tilida bor, mana podpislari bilan Ibrahimovich. Faqat shvetchada. Juda ham mamnunman. O'zi qog'oziga qilib bergan sostavi bu. Mana qarangda nastolka anaqa skaner qilib qo'yishgan. Da, skaner qilib qo'yishgan, o'zi sostav qilgani, polni yozganlari. Hamdu Rahmonovmi? Ronaldinhoga Rahmonov deb o'qiman, xushnud. Tak, tandem bo'ladi, Messi, Ibrahimovich, xushnud. Mana ko'rasizlar, mana bitta Lilian Thuram, Thiago Silva, bu hammasi Ibrahimovich haqida aytgan gaplari shekilli. Yo'q, bu Ibrahimovich ular haqida aytgan. Ular haqida aytganda. Maxwell eng yaqin o'rtog'i deb eshitardim. Bilardim. Mana
Xullas bola afarmi juda ham chiroyli, osti tez-tez. Ey, men Ibrahimovich bilasizlar, har doim mana osha katta gapiradi, boshqacha gapiradi. O'tdi nima degan? Ya konfrone andan tanet, короче, men vasha boshqa dunyodan kelganman deb o'tdi. Yerdan emasman deb o'tdi. O'z kitobini ham o'tdi, yar futbol, men futbolman deb o'tdi. Xullas Ibrahimovich bilasizlar, buni gapirish mana bo'ldi. Rasmli polni Barselona o'ynab yurgan paytlari, Milan. Xullas, nima demoqchimiz? Bolalar, shuni bu kitobni Shvetsiyadan olgan, nech pul olgansan? Yo, podarka mı? Ha, podarka ekan. Nech pulda bo'lsan o'zi? Ya'ni 30-50 dollar turadi. 30-50 dollar. 50 dollar turadi, turadi. Juda ham chiroyli, menimcha bunda bir chetga qo'yib qo'ysang ham zo'r bo'lsa kerak. Nima demoqchimiz, bolalar? Bu kitob qushni ro'zig'irish qilmoqchi. Ro'zig'irish qilmoqchi. Uslubingiz juda ham oddiy. Men bilan qushni Telegram kanaliga podpisni bo'lishingiz kerak. Podpisni bo'lishingiz kerak edi. I qushni xullas Shvetsiyada 2021-yil lutsi bombardir bo'lgan. O'sha Xushnut nechta gol urganini topishingiz kerak. Shvetsiyaning 2-chi ligasi 24 ta o'yin bo'lgan. Menimcha anu sразу bu informatsiyani ham aytib o'taman, chunki haligi tam 24 ta o'yin bo'lgan, tam 50-60 ta gol demasligi uchun. Shu osonroq bo'lishi uchun da. Tak 15 fevral kuni post qo'yiladi mani Telegram kanalimda. O'sha postga mana shu kitob rasmini qo'yib qo'yaman. Shu kitob, ya'ni keyingi opisan ham aniq chiqaman. Nechta gol urganini topinglar deb Xushnutni. Kim birinchi bo'lib topsa Kim birinchi bo'lib topsa, nechta gol urganda mana shu kitobni podarga qoramiz. Buni ustida yana men bilan Xushnutni ham qo'li bo'ladi. O'zimiz lichni bor, topshiramiz shu odamga. I shu post qo'yiladi, kommentariy yozib qoldirishingiz kerak. Xushnut nechta gol urganini. I men bilan Xushnut Telegram kanaliga podpisni bo'lishingiz kerak. Menimcha arziydigan podarka. Xushnutni uyni ovoz ko'rsatib o'tdi. Endi boshxonalarga kirib o'tiraman deb endi. Uydagilar shotda, как бы выходной, ham bilasizlar. Да. O'shaning uchun как бы Agar Yevropada yashab yurganimizda u Yevropadagi farqi yo'q, bari ko'rsatib o'tiraveradi, uydagilar ham yotgan bo'lsa, ha bu odamlar yotsin, darsga o'tib ketib. O'shaning uchun hozir mana o'zini nagradalarini ko'rsatdi, rasmlarini ko'rsatdi, PlayStation'ni ko'rsatdi, chilxonasini xullas ko'rsatdi. Hozir butsini ko'rsatamiz deb ishxonasi tarafiga. O'zi aslan mashxonada как бы bir xillari ta'zim mashtam yotib uxlayman, divan, как раз кровать bo'ladi. Televizor bo'ladi. Aslanda vaqtini xullas qush shot o'tkazadi. Tak, sekin chiqamiz. Hozir как раз mana butsiz mana bitdi. Nima qotdi? Ayta qo'y, salinni tayyorlab qo'yishni qara. Zo'r. Mana butsi. Shunda butsisi. Lekin mana Joga urgan ikkita goli bu butsida urilmagan. I desyatka bilan ham bu butsida o'ynalmagan, chunki bu butsi как бы shipovkali emasdi. U butsi shipovkali. Biladiganlar bo'lsa, Shahzod Azminzinov Paxtakor o'yinchisi bor, Xushnutga yaqin og'aynisi, u ham shu mahallada yashaydi, Shaharskiy. Vot, o'sha boladan butsisini olib turdi. Azminzinov o'zi ham o'ynadi, ani bo'yizim bez nomer zaishning oxirgi o'yini desatka bilan. Butsisini o'zi har doim shu o'yinlarda olib, zarezit qilib beraman, shundan keyin yaxshi o'ynab ketadi o'zi. Hasobgan shol Paxtakor. Yaxshi. Tak, bu butsi necha pulga tushgan? 220 dollar. 220 dollar. Shvetsiyada olganmisan? Shvetsiyada olganman. Shvetsiyada ko'p narsalarni Shvetsiyada qolib ketgan butsilar bor, yana ko'rsatadigan formalar ham, narsa takko, yana medallar bor. Nagradasi ham ani lutsi igrok olganda, u ham Shvetsiyada qolgan. Xudo xolisi mana shu yozib borib olib kelaman hammasini. Bor olib kelamiz. Birga olib kelamiz. Birga olib kelamiz. Lalla. Yana bitta informatsiya bilmaydiganlar uchun Xushnut o'tdi, как бы bitta o'zi yashamagan. Qarindoshlari necha yildan beri yashaydi? Elmurod ekan. 20 yildan beri yashaydi. Akamgalar bor, duvayurni. Qarindoshi bor, 20 yildan beri Shvetsiyada yashaydi. O'shaning uchun Xushnutga как бы ani adaptatsiya qilishga oson bo'lgan. Ha, yordamlasha olishgan shu. Bo'ldi. Tak. Bu butsi, modelni aytor. Model Mercurial. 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 Ha, Mercurial. Просто Mercurial. Plus 220 dollar, Mercurial. Nechinchi? Kir oldingi modelida. 2021 yil ekanda. Yangi olsam kerak. Misi qorchilar. Xuddi shuni sarakanoshkasi. Buni qayerda olgansan? Bu o'zimizdan. O'zbekiston. Shuxratdan olsam. Yana bitta informatsiya, Xushnut, eng qimmat kiyiming. Eng qimmat kiyimim. Xuddi mana shu ustim degan series. Nechi pulga tushgan? 250 dollar tushgan. Bo'lmaydi, hammasi 200 dollardan ekan, hammasi. Butsa kiyimlar. U ham Nike magazinidan olganman, Shvetsiyadan. Ancha kutib olganman uni. O'sha payt, именно o'sha payt, короче, anaqa bo'lib ketib qo'ygan. Spros ko'payib ketgan.
o'shanda qilgan. Olimpiyada. Rosa men futbolistdan hozirgacha yuguradiman. Birinchi tegini olganman, 120 dollarga, keyin tepasini 130 dollarga olganman. Bir oydan keyin, bir oy kutib. Xullas, xuddi shuni hozir menimcha ko'rsatib o'tirish. Ha, xuddi shu trikos boshqacha. Xuddi shuni anaqa seriya variant. Mayli, anaqasiga otlanamiz endi ishxonasiga. Ko'tar kameran. Mana hozir lokatsiyaga yetib keldik. Endi nima qilamiz bu yerda? Hozir ish jarayoni, bu yerda bizga zakaz tushgan. O'shani zallani kirib pul ketishimiz kerak. Okey, Sarsimenizda şu interkontinentallar. Okey, futbol oynayan da etkence. Patagorda. Patagorda oynayan. Hul. Konferansiya tayyorlandik. Konferansiya bo'ladi. Mana shu zal. Mana shu zalga bizga zakaz tushgan. Inningga shu yerda tadbir bo'ladi. Tadbir bo'ladi. 20 ta mikrofon, sinxronni perevod qo'yish kerak. Asosan ko'p ishlaymiz o'zaro. Ko'p ish xushnudda organizatorligini biladi, lekin to'y organizator emas. Mana shu zalga konferensiya organizatoriyamiz. Mana zalda yana bor, ko'rib chiqsa bo'ladi. Ana bo'ldi, o'ring. Shuna chiroyli joylarda xushnudbek bizani bombardir. Konferensiyalar organizator chiqib yuradi. Bezdenlik emas bu bola. Reception qabulxona. Bola chiroyli-yu, juda ham chiroyli joy. O'zi boshida xushnud bilan, boshida xushnud bilan olish kerak deganda miyamga sraz mana shunday chiroyli lokatsiyalar keluvdi. Chunki bilaman-da mana shunday joylarga borib yurishini. Hozir bu yerda katta zal bo'l. Ballroom deyiladi. Mana shu qasr ochildi-yu. Ha. Bu interkontinentaldagi eng katta zal, ballroom deyiladi. Mana shu yerda katta katta tadbirlar mana shu yerda bo'ladi. Bu zalning o'rtasidan bo'linadi. Bu yerda to'ylar ham qilib turishadi. Ko'p bo'ladi, o'g'a bu yerda. Mexanizm keldi, to'g'rimi? Da. Ochilib yopiladi. Da, mexanizm. Bu yerda aytgancha FIFA'ning ham anaqasi shu yerda bo'lgan, press konferensiyasi, anaqa Infantino kelganda, endi mana shu zalda tadbir o'tkazishgan. Shunaqa, o'g'a? Da, kanis bo'lar kela. Albatta prodolzingiz bo'lar, kak ikkinchi chasi. Xushnud bilan sabinsiz ishlaganmiz. Kongress holda ham biz o'tkazganmiz, unda hali Infantino kelmagan edi. Infantino kelgandan keyin endi mana shu zalda o'tkazganmiz tadbir. O'rinni уже bilosini bo'ladi. Agar FIFA'ni konferensiya shu yerda o'tayotgan bo'lsa, уже baland darajali bilinib turibdi. Bola aytgancha, agar komandani ochilgan roligini ko'rgan bo'lsangiz, shuning bilan imini shu yerda olganmiz, mashhurda. Agar kim ko'rmagan bo'lsa, YouTube kanalda birinchi roliklarimizdan bittasi. Ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Zo'r chiqqan action. Yo, Intercontinental fitness zali, trenerlar bilan hammasi, da, hammasi solidni organizovano. Qatta trenajonni zalda deb ham, atak bo'lsa, interkantsiya gasi sanichi de zal bu. O'zing ham shug'lantirasan? Da, bo'sh vaqtda, vaqt bo'lganda kelib shug'lantiramiz. Da, bu yo'q faqat mehmonlarga emas, agar kimdir kelib shug'lanib ketmoqchi bo'lsa, bemalol anaqa dnevnoy abonementini olib turib shug'lanib ketsa bo'ladi. Da. Buning ichi faqat zal emas, basseyn, sauna, finskiy sauna, xullas, price-lari ko'p. O'zim ham undan ko'rib chiqqanim yo'q, o'shaning uchun. Anaqa dash spiska ham qoldirib ketsak bo'ladi. Одновременно тренировка qilib, futbol ham translyatsiyasini ko'rib ketsak bo'lar ekan. Hammasi futbol uchun. Ya. Chiroyli. Hamma sharoit bor ko'p. Hamma sharoitlar borda. Bu sportsmenga. O'zing shug'lanib ketgansan hech bo'lmasa? Ha. O'zing shug'lanib ketgansan? Ha. Qushnichizda konferensiyadan chiqib, сразу кофе ichib turib, izalga. Azgina ishlab ketaman. Cho'milib, uyga. Ha, to'g'ri, o'tdan chiqib, sauna bassen turiga. Hozir o'tdan chiqib, 3-chi darajaga chiqamiz. O'tda ham boksyorskiy komnata bor ekan. Hozir o'zingizda nima borligini ko'rasizlar. Hozir aytinglar, spoiler bo'lib qoladi. Ha, ya'ni eksklyuziv. Narsa bor o'tda. Boksing room. Qasam. O'sha aytilgan boksing room. Perchatka qo'l bilan. Mancha Bahodir Jalol tanimaydigan odam uzi bo'lmasa kerak. Perchatka qo'llar bilan ramochkada chiroyli salibni.
İyi bu konuda hem trenovki kurmuydu. Fakat şu Bahadır Ege yani kitoşti çempiyonlarımızda ben şimdi trenovki kılaşardı ki. Mehmanlığı mı kurmaz? Mehmanlığı mı kurmaz? Bu konu fakat baksörlü için eken. Yani mehmanlığı mı kurmaz? Lekin bize de maçlar imkaniyat payda oldu ki hepsi de kursat geçik. Bahadır Jalalov rasımı iyi teyde polun informasyası. Hani biz ki çempiyon Bahadır Jalalov da. Eğer hazır mamız top kadar tutur, uç çıksaydı buladı. İyi Bahadır Jalalov baksörlüsü forması, kollar buna. Ama kim ege? Bu Bahadır Jalalov ki bu çöp. Ramochka da istaliga akkuratni hammasi zo'r qilib qo'yilgan. Biz hozir velotrenajyor zaliga o'tdik. Bu yerda faqat veli aylantirib, i mana televizor ham bor. Bemalol televizor ko'rib, ayol surib, aylantirib ketsa bo'ladi. Futbol klublarida bazada bo'ladi. Shunaqa joylar endi faqat shu velotrenajyor. Sizlarga xayol keldi, ana Messi PSG o'tgandan keyin aylantirayotganda Ramosga bu yoniga so'rash ketadi-yu. Shunaqa joyga o'xshadi-da. Endi Intercontinental'da en balan etajga chiqamiz, 17-chi etajga. Restoranga. 17-chi etajga chiqdik. Bu yo letni terrasa. Na. Bu ham oldidan kim? Yo, bu hozir marta ochiladi. Ha. Bu ham anaqa sezonli to'g'ri. Hozir qurilgan, vrodi tomi bor, lekin yo. Hozir bu yo yopiq, bu sezonli bo'lganligi uchun bahorda ochiladi. Endi xudo xolasi nasib qilsa bahorda ham kelib ketamiz. Bu yo'llarni ko'rsatish uchun. Lekin hozir bola eksklyuziv bo'ldi. Men ham chiqmaganman 11-chi etajga. Zalni endi ko'rsam. Tago ko'rib turibdi, mini peregovorlar bo'ladigan zal. Serozni saqlashdi, hatto albola. Da kompaktli joyli. Bitta bor. 11-chi etaj. Soqqalis hal bo'lgandan keyin mana shu bitga qarab turasiz. Mana 16 etajga tegida mana maktabim bo'lgan, hozir ham bor. Chatda o'qiganman. Strelkan ting ting ting. Mana uyda turaman nomi. Qaysi? Mana uyda turaman. Как раз вот интерконтинентальный именной сулар ям. Да, специально фалат не интерконти. Да. Станома да интерконти есть еще. Шкала там асу. Просто нам что там название с интерконти. Если ты гол кубида сам. Я шла когда и там из надо. А. Полностью это ультрамаста. Скромный уютный зал роста нам алит. Я не знаю, сколько лишь там что-то халбола. Она озабавле. Эксклюзив, лекин мен бутта бумагам, мен бранчи матта, Самарканд залы 11-чи этажда. Shuni hali 11-chi etajga chiqmaganiga shuncha shu yurib 14-ga chiqaman lekin 14 qolib ketgan. Oy oy oy. Chalita oldi. Hamma tipam kontraktga qo'l qo'yamiz, sotsamiz. Nadagi vaqt Islomga yetib kontraktni mana shu yerdan qorsa bo'ladi hamma bolalar bilan. Bu surpriz hali to'g'risi o'zimiz ham kutmadik. Gap yo'q lekin. Neожиданный surpriz. Juda ham neожиданный. Da, chiroyli, solidni. Yana o'zimizni yengim bilaman. Agar bilgan bo'lsangiz, undan oldingi eskisida mana o'rgimchaydan naqasi yo'q edi logotipi. Yangisi ekan bunisi. Bir jalol ekan, tenmadi. Ahmad xonamiz. Qo'yga rahmatni qarganingiz uchun. E mana bu yerdan ham vid panoramani oynalar bilan. Shu City. Bu yerdan maktabni ko'ringlar. Ha, tana. Uyim ko'rayapti, men balani son. Yaxshi. Vallohi hozir 2-3 ta zalni ko'rib chiqdik. Как вкратце, ish jarayoni emas. Agar ish jarayonini ham отдельно oladigan bo'lsak, bu juda ham cho'zilib ketadigan video, lekin bu ikkinchi qismga motivatsiya, agar xushnud bilan mana shunaqa sizlarga rolik xushnud bilan interesting bo'lsa, videoni oxirida ko'proq like so'rashga harakat qilamiz. Agar shu like yig'sangiz, polniy ish jarayonini ham doskonalni olishga harakat qilamiz. Ya'ni xushnud Samarqand, Buxoroda yuradi. Kerak bo'lsa, dajo viloyatlarga ham chiqib kelamiz. Agar sizga bu qiziq bo'lsa, aktiv ko'rsatsangiz. Ishim shunaqa-da, lokatsiya bitta lokatsiya yo'q. Har xil joyda yuramiz. Aslan shunaqa gostinitsalarda, Hayat, Intercontinental, Congress, Hilton, lokatsiya yo'q bitta. O'sha yerga borib, pulni organizatsiya qilishadi. Xushnudni adasi ham o'sha Rustam aka uyiga borganda futbolkalarni ko'rsatdi, Barselona fanatlari.
ular ham shunaqa ish bilan shug'ullanadi, lekin ularniki bilishim bo'yicha undan ham seriozniroq konferensiyalar. Endi qushnut etishi bo'yicha bitta shu qushnutda ular как бы konkurentsiya berishar ekan. O'shaning uchun agar ularning bir 15-20 mingta like kelsa, qushnut adasi bilan video olib boramiz 24 soat. Bunda mana shunaqa yurib. O'shaning uchun hayvon aktiv ko'rsating, mana shu bundan lokatsiyalar bilmadim, yana qaysi bolada komandada ko'rsa bo'ladi. Lekin hamma bolalarni как бы o'zini yo'nalishi bor. Endi qolganlar qizuvmas degan emas bu. O'shaning uchun men nish kerak. Hozir bu ish bilan futbol samimiyatsiz qilish vaqti juda ham qiyin, chunki aytgandek grafika yo'q. Bir xillari tadbirlar 8 da boshlanib, kechqurun 9 o'rlarda ham tugashi mumkin. O'shaning uchun trenovkaga uspet qilmagan paytim ruxsat olib ketishga to'g'ri keladi. Ano liga chempioni ham 3 ta komandada o'ynaganimizda ham o'shanda Xushnut Buxorodan bo'ldi. Ha, Buxorodan. Buxorodan to'g'ri poyezdda kelib turib, sразу rolikka vlitets qilgan. O'shaning grafika o'zini ham bilsin. Ko'p rolikda chiqmaydi deganlarga. Ish bilan samimiyatsiz qilish. Content kamligi ham shundan bog'liq desa ham bo'ladi. Voqsal kamroligidan. Na. FIFA'dan tashqari yana katta o'tkazgan tadbirlarimizdan orasida WBC bor. Yaqinda bilgan bo'lsangiz, Tyson keldi. O'sha tadbir ham biz o'tkazdik, kongress holda bo'ldi. Keyin Tyson ham mana shu yerda turgan, kelganda, Toshkentga kelganda Intercontinental'da mana shu yerda yashagan. Tyson hozir yashagan gastinitsiyada biz mana obzorlar qilib yuramiz. Shuning bilan birga. Na. Oday shu boyga yetgan gap bo'ldi. Agar prem daskanalni ko'rmoqchi bo'lsangiz, Xushnut nima ish qilishini, aktiv ko'rsatishni harakat qilamiz yana ko'rsatishga. Dushi. Mana. Rahmat. Rahmat Qo'rjagon. Javob akadan ham hozir oxiri. Taza kofe ham imini. Interkontinental. Mirjalol aka, rahmat deb qolamiz. Xotaga rahmat. Mana sharoitni yaratib berganlar uchun xonalarni ko'rsatib uncha odam kirmagan xonalarga ham dazi kirib chiqdi. Dazi men ham kirmagan xonalarga ham kirib chiqdim. Sizlar faqat mana YouTube kanalimda ko'rsangiz bo'ladi. Rahmat kattakon jamoaga. Sizlarga, Ahmad aka, kattakon, sog' bo'ling. Ofisga ketdi yo'msan. Shuni to'yibsiga ham yetib keldik, mana ofis. Да. Hammasi. Bu yerda nima edi? Отпечаткалимида kirish. Да, отпечаткал. Такой необычный, да. Hamma narsa необычный. O'zi ofis yangi-da, yangi qurilgan joy, yaqinda ko'chdi bu yoqqa. Uni olmoq joyida. Maksim o'kidami? Hali darza zinalari ham bitmagan. Buni ham yaqinda qo'yishdi, yo'q edi zina. Da, buni ham yaqinda. Shu mana ofis hozir kirib, tezligi bitta obzor. Ofis undan katta emas. Hamma narsa kompyuter, orada PlayStation ham o'ynab turadi. PlayStation yuqori qo'yganman, mana kiydi. Hozir shu orada domanmi? Okay. Orada. O'shaning uchun hozir kirib, tezligi ko'rsatamiz. Nechta odam bor ichkarida? Hozir 2 ta. Qarta o'ynab o'tirishdi? Bitta kans. Mana отпечаткаларni. Okay, o'ta solidniy bor. Okay. Farhodaga bilan menjaradi. Xushnut. Kichkina odam do'st. Zo'r, charchamasdan o'zingni. Ha, birga o'ynaymiz. Hozir odamlar ko'rsatamiz, nima qilishni buni. Hozir bezennik deb o'ylashadi. Nima qilasiz? O'tdi shu bo'sh vaqtimizda ish bo'lmagan payt o'tirib. Karta o'ynab o'tiramiz. Hozir nima bu ana montajmi? Ha, aytgancha biz translyatsiya ham qilamiz-a, shu translyatsiyaga. Konferensiyalarni. Da. Qaysi kanalga? Ha? YouTube-ga. YouTube nima? Da. YouTube'imiz yo'q, как бы YouTube-ga so'rasa, YouTube-ga qilaramiz. Ha, odamlar o'shani zakash so'rasa, to'g'ri. Jahongir aka ularni aytishini. Ва, бу уже мана каттаро. Мама нема, вот такой снайпер мечи, да? Мама қара, қоқталиң, да? Такой битта чиқарди, шик-шик. Страховка ю, мана гасистан томига чиқ олиб. Страховка. Ё, одамлар ҳозир остам шундай битта кўрсатиб қўйди. Энди ичида нима бор буни? Ичида билмайман. Билиман. Билиман деди, ичида натурал снайпер бўлсам. А, бу ширма бу. Нима у ширма? Мана. Типано konferensiya o'tkazayotganda bir xilda so'raydi. Aytish shaklida burchakda o'tiradi. Texnik zona deyiladi. Ko'rinmaydimi? Da, mashin bilan chiroyli qilib, nakret qilib qo'yiladi. Keyin o'shani orqasidan otishadi. Kontrolni o'tirsa orqasi. Orqasi. Fire, fire. Aha, domlashdi mana shu masalan. Nima bu? Qarachi bu sinxronni perevodga ishlatiladigan narsa. Как бы, mana tegidagi kabina, perevodchik o'tiradi-da shunda. Mikrofonga gapiradi. Kabina bir xonali uy, brat shu. Qanaqa qilib ochiladi u? Qanaqa qotdi u? Ana ochilgan variant turibdi, ko'rding detallari. Ha, ichida narsalar bor. Men ham ichida o'tiradim-da. Qarachi, har bir
tadbirlar bo'ladi, 100 kishilik, 200 kishilik, mana shuni zakaz qilinadi. Qanaqa bo'lib perevodchik mana tushunmadim. Как бы перевочик gapiradi. Xuddi operatsiyaga o'xshaganasida 3-ta, 4-ta, 8-ta gacha kanal bo'ladi. Perevod masalan ruski, angliski, sinxronni perevod ketadi. Menga naushnik chiqib, o'shandan odam sirasi perevodini eshitadi. Uning dollasi 500 dollar turadi yanasi. Oho. Так, 500 dollar 1 2 3 4 5 6 7 35. E 3500 1 2 3 4 5 6 7 58 tamam. 7 kere 8. Yok. 50. Yok. 7 kere 8 emas. 3 3,5 mi? Hozir necha sanadim? Bunaqa 8 tami? 58 ta deysa 30. Hozir tushundim. Bunaq turib, 28. 28 000 dollar hozir mana shunda turibdi. Bunaqada hamzada o'sha 700 ta komplekt. Bundan общий количество 58 ta 700 ta bor bizda. Yeq, to'xta, buni ham bitta hisoblab olmasam bo'lmaydi. Так, bo'ldi mana 500 dollardan 700 ta 350 000 dollar. 350 000 dollar mana mana skladda hozir yotibdi. Darsi shu kerakli ismlar xabarida ne. Bo'ldi mana bu rubrikani boshlaganimdan даже o'zim ham xursandman. O'zimga ham rosa qiziqarli bo'libdi-da bu. Hali u qancha balo bor, hozir 50 mingtami xush haqida natur eshitdimi bilmasdingiz-da. Eshitdimi bilmasdingiz-da. Mana bu даже prikol qilar dedi gruppada. Xushnutda editorida videolar ko'proq, chem xushnutda o'zida deb. O'zgancha hozir mana xushnutda ko'rib chiqamiz. Menimcha bu anaqadan keyin. Shu editor ham yaqinda udalib qoldi, yaxshi qaytdi. Yangi profilda. Chunki ideya qonayapti, deskaresi eshitib qo'ymayapsan. Endi men o'zi bu yildan ko'p chiqaman mana o'zicha boshladi. Ilgari ham chimizga chiqardi, ya'ni Instagramda videolarni. Mana bormiz, hozir xushnutda ko'rsatib chiqamiz nimalar qilishini. Endi bolalar aytgancha yana sizlarga bonus sifatida bo'ladi. Bugun kechki payt treningovka bor. O'sha treningovkaga ham boramiz. Men bilan xushnut treningovka qila olmaymiz, chunki meni ham oyog'im og'riyapti, xushnutni ham oyog'i og'riyapti. O'shaning uchun treningovka jarayonini ham azgina sizlarga ko'rsatib, kommentariyada ham qilib o'tamiz. Bahonada ko'ra olasizlar mundaqa natronka qilishini. Hozir endi shu bilan bitta minoq qilganimda o'sha polida paydo bo'lib qolamiz. Travmadan keyin dolizga ish qaytdi. Telegram kanalimga ham qo'ydim, galikim ish ketgan edi. O'ylashim bo'yicha shu haftadan past kurs tarkan galik. Qancha? 1-2 haftada. Voy, sanda ham 1-2 haftada. Menda ham shu holat. Mana akim ko'rsatsang chapmasmi? Tak, no. Endi hozir azgina treningovka jarayonini ham sizlarga ko'rsatib o'ramiz. Oxir do'stlarunka bo'ladi. Tushib o'yna olamiz do'stlar. Do'stlarunka qo'shib olamiz. Azgina amitlarni ko'rsatamiz, уже treningovkadan keyin sizlar bilan yana ko'rishamiz. Xullas, mana videoyimiz ham tugadi. Xushnud bilan 24 soat birga bo'lishga harakat qildik. Mana Rusiya mashinasi ham to'xtatib qoldi. 24 soat bo'ldi. Soat 11 bo'ldi. Da, soat aytgancha 11 bo'ldi. Mana treningovkamiz ham tugadi. Ket, tiqil, tiqil, tiqil. Boydan yurib turibdi. Keyingisi kim bilan bo'lsin? Mana. Keyingisam. Da, buni olishim. So'ray olmanmi? Bundoq qilib. Mana aytdi. Takoy, tur, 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 barabanni turib. Saravanni. Shu endi otdi. Saravanni. Qatroydi, nima ishda anaqlanganda. 49 tili pabaji. Qanaqami? O'zi boya oshib o'tirganmiz albatta o'zi kelish qo'ydi. O'shanday turdi. Hammaga qattiroyit. Sara maloyda. Hammaga qiziq. Keyingi vipusk. Rosa sizlar so'ragandingizda mana to'g'risi men xushnut aytganim yo'q Sara aytgan deb. O'zi ana qildi. Boya albatta o'zi o'ylab qo'ydi. Da endi ko'rsating aktiv. Necha mingta like so'raysiz aytgan. Endi birinchi rolik to'g'risi men qatta 500 ta 1000 ta so'radim, bu 10 ming ta bo'lib ketdi. 100 ming ta prosmotr bo'ldi. O'shaning uchun 1 million. Qancha bu? 3 ming ta yig'ilichi. Shunga qarab ish qilamiz. Yoki 5000 ta yig'amiz bolalar, 5000 ta. Mana naturi sariyu bu. O'zi yo'q, ro'ziga so'kdi. Sariqni xolasini da 5000 ta yig'amiz. I maloy juda ham qiziq personaj, daje men uchun rosa o'ziga yetardim. Uyinga boring, kotxoning ko'ring kot deb ko'rsatardi. Xonasi rosa takoy futbolni qilib tashlagan. Kutamiz. Ko'ramiz-da. Hammaga rahmat.